Assalomu alaykum. Universal Dravlikamiz 3 kilovatmisi alyumin atmotga pastlikda ishlaydi. Bu Universal Dravlikamiz zaslonkasi. Buni qo'yib makka qo'yib makka sutga chiqarasiz. Buni qo'yib qashaychasiz. Pichoqlari 26 ta pichoq bilan jihozlangan. Qora kuydirilgan original pichoq. Shuncha-munchaga qachmaydi. Mana pichoqlarimiz oldindan ko'ringanda molotovlari bor. Oyoqda g'ildiragi bor. Ham oliy talab bir kishi olib ketsa bo'laveradi. Motorlari yangi. Spoiler bor, nafas tashlaveradi. Motorga 2 oy qoladi. Suyib netib qolsa yangi qo'yib beramiz. Avtomatlari bor. Setkalari 4 xil setkalar bor. Hashaka 2 ta. Bittasi mol bor, bittasi qo'y bor. Bunisi yorma, makka bug'doyi yorma holati chiqarib beradi, bunisi kepakni beradi. Bu aparatimizning narxi 1.650 ming so'm. O'zingiz seximizdan olib ketsangiz 1.650 ming so'm. Dastavka bo'lsa qo'shiladi. Motorlari baridan bor, mis, alyumin hammasidan bor. Ekrandagi nomerga aloqa qilib berasizlar.